Gap so'z o'tdi bular. Bular Nukusdan kelishibdi mana opalarimiz. Bizda realni berilitgan ha. Yong'oqzor bilan achiqqaga, achchiq qiyma va like kommentga. Mana telefonlarni ko'ramiz. Mana ukam sheydilar, bo'lgan bo'lsani beradilar. Yozing o'zingiz. Biz Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahridan keldik. Ha, Nukus shahridan ha. Sizlarni doimiy Ha, klientinglarmiz. bitta ko'raylik uchun Instagramni. Like, komment bo'lsa sizga beramiz. Hammasi bor. Mana yozamiz. Faqat mana like bor ekan, ek obuna bo'ptilar. Mana like bosmabdilar mana bunga. Like muntazam bosib turishimiz kerak bo'ladi sharti. Bugungidir bugun. Bugungi to'g'ri. Mana mana. E, ana uni yoqing. Megabayt yoqing. Megabayt yo'qing. Bu kishi ham mana obuna bo'ptilar. Likelarni ko'raylik bitta. Mana. Like bosmabsiz Mana bunga. ko'ring. Endi ayting. Mana. Like bor ekan. Endi bitta menga kommentariya to'p berishingiz kerak. Mana shuni kiramiz. Kommentariya bormi? Yo'qmi? Yo'q bo'lsa bera Mana aka. olmayman. Kommentariya bor, hammasiga yozganman. Chiqib ketdi. Mana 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 shunga ko'ramiz. Obunani qani ko'raylikchi. Mana ta'mini bilamiz, ha, bunga shart emas, lekin bosib qo'yish kerak bunga ham. Bu hisobga o'tmaydi. Mana beramiz. Like yo'q-da mana. Yo'q, bor, Mana. bariga yozgan. Mana. Kiring. Kiring ichiga. Nima bo'ldi? Kiring. Bor hammasida. Qani mana. Qizingiz Shunga bilan bola ko'rib tur. keldik. Ha, shunga o'yla qiziq keldinglar. Albatta. Like bor ekan, like bor. Endi mana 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 unda Mana yo'q bolalar ekan. podpiska Mana bo'ldi. kommentariy yozganmisiz? Birinchida chiqasiz yozgan bo'lsangiz. Kim ismingiz? Gavharoy. Yo'q, mana mana unda komment yo'q ekan. Mana likeingiz bor ekan, obuna bor ekan. Yo'q, o'rtalarga yozgan. Yo'q, Hozirgina ana birdan qarang. yozib turishingiz kerak. Mana shunda bor, achchiq qiyma yo'qsiz. Komment yozib Madinani turingda. bersin degan. Ana qara, barida layklar bor. Mana hammasi sizga chiqib. Yo'q, bor ekan, siz yutdingiz. Sizga bitta achchiq qiyma bonus o'zi. Bitta sizga o'tdi. Tekin. Mana. Hozir qizingiz telefoni qaysi? Mana shuni ko'raylik, agar bularda like, obuna bor ekan, komment bo'lsa, bu kishiga ham beraman. Endi yozish bilmaydimi, bilmayman. Layk bosgan. Yozganmisiz, mana yolg'on gapir, yozmagan ekanlar. Mayli, bu kishiga ham bitta achchiq qiyma. Ikkita sizlar yutdinglar o'zi. Bir emas sizga realmi? Bizda yolg'on bo'lmaydi. Qo'ying ikkita. Qarab turishmaydi, mana ularda ham bor. Ularning telefonlari ishlashmaydi. Ular ham obuna bo'lishadi, biz beramiz. Mana ko'ring. Xursandmisiz? Xursandmiz, rahmat. Nukusliklarni hammasini chaqiramizmi? Albatta, nukusliklarni taklif qilamiz. Bo'ldi. Qaysi sinfda o'qigansiz? A sinfmi, B mi? B sinfda o'qiganman.